Shuning uchun aytilar ekan, diqqat qilinglar. Musulmonga o'zini holidan shikoyat qilgan odam Allohga shikoyat qilgandek bo'ladi. O'zini holidan kofirga shikoyat qilgan odam Allohdan shikoyat qilgan bo'ladi. Chunki musulmonga shikoyat qilsangiz nimani gapiradi u? Birodar, Allohning taqdiri deydi. Alloh shuni sizni shu narsa bilan sinayapti ekan deydi. Berganda rozi bo'lganmidingiz? Endi olib qo'yganda rozi bo'ling deb turib Allohning so'zini eslatganligi uchun musulmonga holingizdan shikoyat qilsangiz, go'yoki Allohga holingizdan shikoyat qilgan bo'lasiz. Agar Allohni tanimagan kofirga shikoyat qilsangiz, Allohning bergan kunidan bandasiga shikoyat qilayotgan bo'lasiz. O'zi umuman bandasiga shikoyat qilishi yaxshi ish emas o'zi. Jay namozda to'kib olsangiz Allohni o'ziga aytib bo'ladi. Endi baribir sabab borda, ro'paringizda odam turadi, shunga dardlashishga to'g'ri keladi.